Assalamu alaikum, yaxşımı sizlər, kanalımı yox şükibsizlər. Sizlər bilən bugünkü videoyumda şu kutun içində nimalar borligini birgə açıb görəmiz. Görgənlərində Modanisa'dan, özümgə turistik websaytdan köpçülü bilədə. Bunu mənimcə küzatıcılarımı yam köpü bilsə gerek. Şu turistik websaytdan mən özümgə xayitgə skitka bugən paytda narsala ogandım. Şu yendi etib geldi, özü xayit günüge yaqan ogandım. Bir haftadan keyin keldim, mana endi keldi yetib. Uyma adresini sizlarga ko'rsatmaydim, shu mana xullas ma'lumotlar narsalar bor edi ustida. Shuni hozir endi ochib, ichidagi narsalarimni tekshirib olaman, ham sizlarga ko'rsataman. Sizlarga ko'rsataman deb ochmadim, xullas birga ko'rib ochamiz deb. Ham tekshiraman ichida olgan hamma narsam keldimi deb. Mana mana shunaqa kuponni kepti. Bu kuponlar endi o'zi onlaynda ham bo'ladi-ku. Mayli. Türkiye'den endi bir haftada yetib geldi, yaxshi tez yetib geldi. Mana abayalar oldim o'zimga. Men bunaqa uzun narsalarim yo'q edi xullas. Men unaqa nima deydi, uzun ko'ylaklar kiygan masdim ki, endi sekin-sekin uzun narsalar ham kiyaman. Bitta namoz uchun abayam bordi. Shuni qulay bir ortasi kelib qolsa ham uyda bo'lgan paytimda yoki pochta kelsa, xullas dar ustimga kiyib bir nimalarga ham shoshib qolsam ham darrov ustimga kiyib uni ancha nima deb ishlatdim. Keyin qarasam qulay narsa ekan, dedim olay, abaya olaydi. Ko'chalarda ham menga o'xshab shimlarni yaxshi ko'rsalaring, rubashka shimlarni yaxshi ko'radiganlar uchun darrov ustilarga kiyib chiqib ketishlaring mumkin abayalarni. Xullas yozga, mana bu bahor, kuz, yoz, xullas issiq paytlarda ham tez ustingizdan kiyib ilib olib chiqib ketaverasiz. Shuning uchun shunaqa abayalardan 3-4 ta oldim. Bitta mana bu jemperga o'xshagan uzunini skidkaga tushgani uchun oldim. Hozir mana bu ro'mollarni, ro'mol emas, bular sharf ko'rsataman. Bunaqa mani hamma sharflarim paxtali sharf edi. Bunaqa mana bu nima deydi, to'lqinlab turadigan materialli sharflarim yo'q edi. Sinab ko'rishga oldim. Bularni hozircha hamma joyda moda bo'ldi-ku. Shuning uchun sinab ko'rarman deb oldim. Men odatda paxtali, faqat paxtali sharflar o'rayman. Men bu bo'yinli, nima deydi, bo'yinni bilan yopadigan bo'ni oldim, chunki shapkachali bo'nilar ba'zan haligi nima deydi, ko'ylaklarni sal yopish uchun men bu bo'yinli bo'ni olib sinab ko'ray dedim. Mana olgan narsalarim deyarli hammasi ketdi. Hozir endi ichlarini ham ochib ko'rsataman sizlarga. Oxirgisi bu. Xullas bir o'zimni erkalatib, to'g'ri erkalab dedi-yu, xullas shuncha narsa oldim. Hozir ochib ko'rsataman ularni ichlarini ham qanaqaligini. Sizlarga ko'rganlaringdek, menga mana bunaqa jinsiy ranglar ko'proq yoqadi. Mani o'zi kiyimlarim ichida ham unaqangi yaltir-yultir narsalar yo'q. Shunaqa og'ir to'q rangli kiyimlarni ko'p olaman. Unaqa rangi yorqin rangli kiyimlarim yo'q. Chunki yo'q nima deydi, xullas yoqtirmayman masu, nimagadir kiymayman unaqa yorqin rangli kiyimlarni. Shunaqa og'ir bosiq rangli kiyimlar olaman. Mana bo'nini ochdim birinchi bo'lib, chunki shunga rosa qiziqayotgandim qanaqa edi ekan deb. Manda shapkachali bo'nilar edi kichkinalardan. Bu manikilar 100% paxtali edi. Buni qarab oldim, o'shanda ham qanaqa chiqar ekan deb. Men sharflarni materialidan edi. Mayli sinab ko'raman kiyib. Paxtali ketmaydi. Menga paxtali, hamma narsani paxtali bo'lgani yoqadi. Sintetika yoki boshqa narsalar, xullas boshqacha materiallarni umuman yoqtirmayman. Kiyganimda bemalol harakat qilmayotganga o'xshayman, badanimga ham yoqmaydi. Mana bu sharflar omon muzdek turadiganga o'xshadi. Qani o'rab ko'rganimdan keyin aytaman sizlarga. Yo'q, hamma ko'p o'rganlar ko'p, ammo maqtaganlar ko'p, o'zim tanishlarimda ham maqtaganlar ko'p edi. Sinab ko'rishga oldim. O'rab ko'rib aytaman. Menga paxtali sharflar baribir qishin yozin yoqadi yengilgina. Bu og'ir ekan. Shundoq so'lqinlab turibdi, katta bo'lganligi uchun og'ir turibdi. Bilmadim, menimcha yozda qanaqa yozda o'raladimi? Isib ketiladimi, xullas bilmadim, o'rab ko'rib keyin xulosa chiqararman. Hozircha shunaqa rangli ko'ryapsizlar, bunaqa nima deydi, bittasi sal ochiqroq rangda, qolganlari shunaqa to'q rang oldim. Sinab ko'rishga 3 xil rangini oldim. Ularni faqat rasmlarda, boshqacharoq ko'p hozir qolgan narsalarni ham ochib ko'rsataman.
rəsm digidən qora rəngləri səl başqa cərah keldi gəyən nərsələni. Ozu mən onlayndan unaqa qob nərsə olmayman. Mən nərsəni şunaq qorub, xəm yol tekşirib olub orgən gəmən onlayndan cüda kəm nərsə olmayman. Mən şunaqa top olma deyən, yeti bar olma deyən, caylarımdan uzaqda şunaqalan olmasam əgər onlayn nərsə cüda kəm olmayman. Modan isə dənəm. Unaqangi qob olurmayman. Mən şunaqa top olma yoki yaxshi narsa ko'rib qolsam, skidkada bo'lsa, shunaqa bo'laman. Free shipping bo'lsin deb ko'proq olganman. Mana bu pochtasi ham tekin bo'ldi, shuning uchun mana birinchisini ochdim. Razmerlarini sal kattaroq razmer oldim. Man o'zi small S kiyaman, 36 bo'ladi. Ha, 36. Mana bularni 38 oldim. Mana yopishib turmasin, tashab tursin deb bularni 38 olganman hammasini razmerini. 38 mediumga tushsa kerak menimcha. Bitta hammasini small medium deb yozganlik uchun mana bunaqa raqamli razmerlarni unaqangi ajrata olmayman, lekin men bitta narsa olganimda 36 olardim. Qaraganda mana bu razmerlar bo'yicha qarab chiqqanimda 38 mediumga tushar ekan, keyin shuncha mamla yopishib turmasin deb medium razmer oldim. Mamba endi sarafanga o'xshagan shimda, mamba keng turadigan shimdan yubkaga ham o'xshab turadi pasi. Tepasi mamba sarafanchikli. Xullas shim bu rasmda ko'proq yoqtirgan edim. Xudo xolasa kiyib ham ko'rarman, yaxshi turadigan umiddaman. Chunki menga shim juda, men bolaligimdan unaqangi ko'ylaklar kiyib, uzun narsalar kiygan qizman edim. Shuning uchun shim bo'lsa udobni, bir pasta rubashka shim qulay man uchun. Lekin endi sekin-sekin mana shunaqa uzun narsalar kiyishga ham o'rganyapman. Yubkalarni ham uzun hech ham kiymas edim. Ikkita uzun yubka oldim, lekin ba'zan kiyyapman. Ularni ham unaqangi bosib kiyganim yo'q. Shimlarni shunaqa keng yubkaga o'xshagan shimlar bor, shulardan olganman. Shular man uchun qulayroq. O'rgangan ko'ngil o'rtansa qo'ymas. Xullas shunaqa. Mana hamma narsada unaqangi bir nimalari ham bormikin, kamchiligi desam yo'q, kamchiligi yo'q edi, lekin ranglar onlayndagiga nisbatan sal boshqacha to'qroq keldi. Hozir sizlarga keyin veshilkaga ilib onlayndagi rasmini ham yoniga qo'yaman. Faqat videoda men ko'rsatgan joyda svet sal to'q, nima deydi, svet yorug'ligini hisobga ranglar ham o'zgarib ham ko'ringan. Mana mana buni endi bu issiq hozirgi yozgi umuman bo'lmaydi. Nima jemferlarning materialiga o'xshaydi, lekin unaqa qalin emas, yupqa ekan. Bahorda, kuzda kiysa bo'lursa kerak xullas. Buni ham bitta shim, bitta futbolkani ustidan kiyib ketsiz. Uzungina hamma joyi yopib turadi. Mana bu endi shtapl ko'yli. Shtapl ko'ylaklarimizga yetishmay yetmaydi. Men bitta unaqangi ko'p kiymayman shtapl ko'ylaklarni ham, shuning uchun bitta olib ko'rdim. Bu ham chiroyli edi. Veb saytda ko'rganimda yoqtirib oldim buni ham. Modalar nima deydi, fasoni ham chiroyli edi. Men yenglar menga rosa yoqdi. Rezinkali mana bu tepasidagi qismi. Xullas unaqangi ja modni fason emas, lekin chiroyli ekan, bosiq. Materialga ham mos rang, nima deydi, fasoni ham. Xullas bular hammasi joyida ekan. Narsalarimizni ham tekshirib oldik. Endi sizlarga bularni veshilkalarga ilib ko'rsataman. Faqat yuvib dazmonlash kerak bularni. Aybga buyurmaysizlar. Undan qilib ko'rsatganimgacha kechikib ketmasin dedim. Bularni hammasini hali yuvib dazmonlaymiz. Mana veb saytda mana bunaqa ko'rganlaringdagida bu hozir svetni hisobiga ham sal to'qroq bo'lib turibdi, lekin baribir bir xil emas edi. Sal rangi boshqacharoq ekan. Lekin menga juda yoqdi mana bu shtapl ko'ylak, xudo xolasi yozlarda maza qilib kiyaman. Mana bu endi mana shu jemferga o'xshaganda xullas. Buni ham shu bahorda kuzda kiyarman. Hozircha skidkada ekan, olib qo'ydim. Chiroyli ekan, mana bu veb saytdagi rasmini ham ko'rdilaring. Unda pushtiroq turgandi, bu sal to'qroq ekan, lekin mana bu videoda yana ham to'q chiqibdi. Hayronman, svet hisobiga menimcha kamerada boshqacharoq ham chiqqan. Aytganimdek, bularni men medium razmer oldim, 38 oldim sal kengroq tursin deb. Mana bu ham
Sal to'g'roq ekan rangi, lekin mayli menga. Yoqadi bunaqa ranglar. Dazmonlasak yana ham chiroyli bo'lib qoladi. Hozir sig'ijim turgan uchun unaqacha chiroyli ham turmayapti, lekin mayli sizlarga ko'rsatdim veshilkaga kelib qanaqa ko'ringanini. Uzunliklari ham rosa yaxshi ekan, menga shunaqa uzun tursin degandim. Uzunligi ham yaxshi keldi. Mana mana buni ham rangi вообще menga kelgan rangi ancha ham to'q edi veb saytda. Och kul rangi edi. Bu rosa ham to'q rangli kul rangi edi. Mayli. Lekin materiallari hammasiniki paxtali jinsivi. Shuning uchun yoqdi menga. Mana mana bu ham rosa yoqdi. Eng yaxshi ko'rganlarim ichi deydi bu ham. Rosa yoqtirdim buni ham. Chunki o'zimni didimga mos mana shunaqa shim bo'ldimi, menga yoqaveradi shunaqa kenggina. Xohlasa bularni ham yaxshi kunlarda kiyish nasib qilsin. Hammalaringdan fikrlaringni kutib qolaman. Mana bu eng oxirgisi, keyin ro'mollarni ko'rsataman. Narsalarim sizlarga yoqdi, olgan kiyimlarim. O'zlaringni fikrlaringni yozib qoldiringlar. Mana ro'mollarni ham sizlarga yoyib ko'rsatdim. Yana bitta videoning oxiriga yetdik qizlar jonlar. Videoyim yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsalaring obuna bo'lishni esdan chiqarmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, Allohga omonat bo'linglar.